Avvalo bo'l, assalomu alaykum hammamizga. Bizning yangi kanal mana o'z ijodini boshladi. Sizlar uchun har bir ko'rgan videolaringizni tag va like bilan kanalimizga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Biz fulldan kelguncha sizlarga fitness darslarini o'tmoqchimiz. O'zimizni ikkita guruhdan tashkil qilganmiz. O'zimizning insonlarimiz Azaka va men. O'sha sizlarga asta-sekin ko'rsatib boramiz. Avvalo biz kelib yerda yugurib, o'zimizga qizib olamiz. Ketdik. Davay. Mana biz yuguradigan joyimizga o'zimiz uchun qizib olish uchun bir kirik yoki ikki kirik. Buncha ko'p kerakmas. Yurakka nagruzka berib mana o'zimizning turniklarimiz, buruslarimiz bor. O'sha faqat bizning mashg'ulotimiz turnik burus bilan iborat. Qani ketdik. Zo'rli hamma joy qizib olgandan keyin bizga bugun kerak bo'ladigan bu burus hisoblanadi. Burusda bizga asosiy bugun sizlarga ko'rsatadigan elementlarimiz bu qo'l orqasi, ya'ni trips deyiladi. Va bu mana gavda deymiz. Shu gavdalarga siz nima mashg'ulotlarni ko'rsatayotganingiz. Faqat ishlaringizdan chiqarmanglar. Atqot asosiy kerak narsa. Atqotda o'shanday effekt olasiz. Damimizni olaylik, chunki yurakka o'zi issiq havoligi uchun yurakka sal dam bermasa bo'ladi. Mana bu birinchi podxotimizni shug'ullanadigani kimni ishda bilish shart emas. Просто boshlik boshladingizmi, o'shanga yarasha podxotlar olib borsangiz o'zingizga yaxshi. O'shanga yarasha effektlaringizni olib boshlaysiz. Qo'llar qazi, gavdalarga. Hozir biz boshlaymiz. Eng boshlovchilarga 5 tadan boshlab beramiz. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let them know you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show them who's in charge. Call me a shooting star. In charge. Call me a shooting star. Keldik. Ikkinchi qavat o'n bitta. Bu rejimni buzmaslik nima uchun kerak? Rejim buzmasangiz odamning organizmi o'shanga qarab o'rganib oladi. Bu mashg'ulotimizni tugashiga sizlarga yana bir marta eslatamiz. Vitaliya eng asosiy kerak narsa. U faqat videoni oxirida o'zimiz aytib o'tamiz. Mashg'ulotlarimiz o'xtadigan umiddamiz. Buni aytib o'tganimdek, Vitaliya ham vazifasi bunimi? Vitaliya hozir siz shug'ullanib bo'ldingiz. Shug'ullanib bo'lgan narsangizni effektlarni joy-joyiga qoldirish maqsadida bu yeyishdir. Bu yeyish to'g'ri ovqatlanish deydi. Ovqatlanish. Trenovkadan borib shoshib yeyish kerak emas. Trenovkaga borgandan keyin kamida bir yarim soat 40 daqiqa o'tib yeyish kerak, chunki organizm kuchli zo'riqish oqibatida keladi. Bu o'zingizga har xil kasalliklarni oldini olishingiz mumkin va ovqat tugagandan keyin aslini odam insonga kerakli bo'ladigan narsa bu uyqu. Uyquda kuyib uxlamasangiz buni qilganingiz foydasi yo'q. Uxlash kerak. Hozir keyin yeyish nimasiga masalasiga yana qaytamiz. Yeyishdi uch mahal hozir yetgan bo'lsangiz uch mahalla rejimni keyin mana kechqurunlar yana ikki mahal yeyishingiz mumkin. Bu yeyishingiz sababi sizning ketgan energiyangizni tuyuldiraveradi. Va o'zimizning kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va hamma do'stlaringizga yuboring. Rahmat, charchamaysiz.